Assalomu alaykum hamiyalarga, universal oshxonaga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan hayit dasturxoniga ajoyib bo'g'irsoq tayyorlaymiz, Toshkentcha usulda. Juda ham mazali, shirin bo'g'irsoqlar. Birinchi bizga qo'y yoki mol yog'i kerak bo'ladi. Eritib olamiz. Eritib bir idishga o'lchab olamiz qanchaligini. Endi pista yog'i, shuni pista yog'ini ozgina kamroq solamiz. Qancha yog' eritgan bo'lsangiz, endi ikkita yog'ni aralashtirib omiqda yog' tayyorlab olamiz. Suv yog' bilan teng miqdorda bo'lishi kerak. Tuz solamiz. Shakar 2 qoshiqcha soldim osh qoshig'ida. Suv bilan yog'ni solamiz. Yaxshilab tuzini, shakarini aralashtirib eritamiz. Yog' solganim tushmay qopti. Unni solamiz, elab. Unni o'rtasini ochib, ozgina un suv bilan aralashtirib yuborib, bir choy qoshiq drujja solamiz, quruq drujja. Yaxshilab aralashtirib, avval qoshiqda aralashtirib olib, keyin qo'limizda xamir qilishni boshlaymiz. Un kam bo'lsa, yana sekin-sekin solaverasizlar unni. Xamir o'rtacha yumshoqlikda bo'lishi kerak, qo'lga yopishmaydigan. Endi ustini yopib 30-40 minutga iliq joyga qo'yib qo'yamiz, ozgina oshadi. Bug'urson xamirini juda ham oshirib yuborish kerak emas, chunki pishganda yana ham oshadi. Ozgina ko'tarilgandan keyin yasashni boshlaymiz. Xamirimizni 4ta bo'lakka bo'lib oldim. Olasizlar 2ta 3ta qilishingiz mumkin. Mana 4ta xamir, endi ustini yopib 15 minutga xolodilnikka qo'yib qo'yamiz. 15 minutdan keyin olib, yasashni boshlaymiz bug'ursoqlarni kichkina-kichkina qurtdek qilib, zvolachilik qilib oldim yoki kichkina yong'oqdek qilib. 3ta 4tasini zvola qilib, yasashni boshlaymiz. Hammasini birla dumaloq qo'ya olmaymiz, chunki tinib ketadi xamir. 4ta 3ta 4tasini qilib olib, darrov qirg'ichdan chiqarib olamiz. Qirg'ichga botirib, sekin pastga sursangiz, o'zi shakli chiqadi yoki katta tishidan qilishingiz mumkin. Bosotganda yaxshilab bosinglar, izi shunda chiroyli yaxshi tushadi. Yumshoq bossanglar izi yaxshi tushmaydi. Mana ko'rgan bo'lsangiz, ichlari mana yaxshi pishish uchun yog'imizni qizdirib, keyin pasaytiramiz olovni. Past olovdan ozgina o'rtacharoq olovda qovuramiz. Juda ham baland bo'lmasin olovingiz. Pastroq olovda pishirganingiz yaxshi. Aylantirib turamiz. Qizargandan keyin sekin olaveramiz. Qoshiqda yoki vilkada aylantirsanglar, hamma tomoni bir xil qizaradi, cho'g'lida baribir aylanib ketaveradi bo'g'irsoq. Shuning uchun qoshiqda aylantirdim. Mana hammasini ovalamiz. Qizil bo'lgandan keyin bo'g'irsoqimiz tayyor. Yumshoqqina, ham mazali bo'g'irsoq bo'ladi. Mana ichlari ham pishgan. Xohlasanglar ustiga saxrni pudra sepib yeyishingiz mumkin. Yoqimli ishtaha hammangizga. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.